Assalomu alaykum do'stlar, ingliz tili onlayn kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan yana Kamina Shahzod Jumayev. Bugun darsimizda do'stlar o'tadigan mavzuga ingliz tilida tez-tez va eng ko'p ishlatiladigan gaplarni, so'zlarni o'qiymiz, tarjima qilamiz, osonlikcha tushunib olasiz. Har doim men kanalimda ingliz tilini o'rgatib boraman. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni eslaringizdan chiqmasin. Darsni boshlashdan oldin shu narsani eslatib o'tayki, Telegramda pulli va tekin guruhlarımız var. Bemalol kirib qo'shilishingiz mumkin. Silkasini opisaniyada, ya'ni descriptionda qoldiraman. Okay, bugungi darsimiz boshlaymiz. Qani tayyor bo'lsangiz, ketdik. All right, do'stlar. Birinchi so'zimiz hello. Hello degani, ya'ni hello. Hello. Ya'ni hello degani o'zbek tiliga salom deya tarjima qilinadi. Salom. Salom degan so'z xolos. Faqat hello so'zimiz norasmiy, ya'ni biroz nutqda ishlatamiz xolos, okay? Rasmiy uslubda, ya'ni misol uchun o'qituvchilarga nisbatan, ustozlarga nisbatan biz hello ni ishlatishimiz biroz noqulay. Ishlatsa bo'ladi-yu, ularni hurmat qilgan holatda good morning yo bo'lsam good noon, good afternoon yoki good evening degan so'zlarni ishlatishimiz kerak bo'ladi. Rasmiy uslubda albatta. Okay, hello so'zimizni kimlarga ishlatsak bo'ladi? Do'stlarga, sinfdoshlarga, kursdoshlarga, ota-onaga hello deb ishlatishimiz mumkin. Salom deya tarjima qilinadi. Ketdik. Keyingisi excuse me. Excuse me degani kechirasiz degani. Ya'ni kechirasiz degani biror bir narsa siz zakaz qilmoqchisiz restorandasiz. Excuse me, can I have water please? Ya'ni mashinada siz aytyapsiz. Kechirasiz, suv olsak maylimi? Ya'ni suv zakaz qilsak maylimi? Ular keyin ofitsiant sizga suv olib beradi. Mana shu paytda siz ikkinchi kishini e'tiborini jalb qilish uchun siz excuse me so'zidan foydalandingiz. Ya'ni kechirasiz dedingizda. Okay? Shunda siz ingliz tilida excuse me deb ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Okay, keyingisi I'm sorry. I am sorry. And I am sorry. Okay? Mana shu yerda do'stlar, I'm sorry degani meni kechirasiz degani. Bu degani men bir ishni muammoli qildim. Muammo tug'dirdim-da bir ishga. Okay? Mana shu vaziyatda men muammoyimdan kechirim so'rayman. Masalan, kechiringlar, men mana shu muammoni sizlar uchun tug'dirib qo'ydim. Mana shu muammo mana deb yuzaga keldi. I'm sorry deyman. I'm sorry deyman. Okay? Mana shu vaziyatda kechirim so'rash uchun I'm sorry'ni ishlatamiz. Excuse me'ni emas. Okay? Let's go. Keyingisi good night. Good night. Good night degani good night. Good night. Ya'ni o'zbek tiliga xayrli tun degani. Xayrli tun, ya'ni tuningiz maroqli o'tsin deya tarjima qilinadi o'zbek tiliga. Good night so'zimiz farzandlar yoki ota-onalar o'rtasida, farzandlar va ota-onalar o'rtasida ko'proq bo'ladi. Good night deb xayrlashib ketishadi xolos. Xayrlashdan oldin good night deb ketishadi. Bizda bu good night so'zimizni boshqalarga nisbatan ham ishlatishimiz mumkin. Masalan, xayrlashishdan oldin kech bo'lsa, biz good night, bye bye, good night deymiz, keyin ketamiz. Ular ham keda. Shu xayrlashishdan oldin ishlatsak bo'ladi. Yaxshi. Keyingisi nice to meet you. Nice to meet you. Bu esa nice to meet you so'zimizdan o'zbek tiliga tarjimasi sizni uchratganimdan, ya'ni siz bilan tanishganimdan xursandman degan. Siz bilan tanishganimdan, sizni uchratganimdan xursandman degan. Birinchi marta bir kishini ko'rganingizda, tanishgan paytingizda ishlatasiz. Ya'ni, misol uchun men yangi odamni ko'rib qoldim, men u kishi bilan tanishmaganman, birinchi marta ko'ryapman, to'g'rimi? Mana shu paytda biz aytamiz. Men aytaman. Nice to meet you deyman. Keyin ikkinchi kishi, wow deydi, men bilan uchrashgandan xursand ekan deydi. To'g'rimi? Mana shu vaziyatda ikkinchi kishi yana aytishi mumkin. Nice to meet you too. Men ham siz bilan uchrashganimdan xursandman degan. Xuddi mana shu vaziyatda nice to meet you ni, ya'ni nice to meet you ni ishlatar ekanmiz. Okay. How are you? Ya'ni keyingi gapimiz how are you? Ya'ni how are you oxirida so'roq belgisi bor. So'roq belgi qo'yishdan maqsad bir kishi ikkinchi kishidan so'roq mazmuniga bo'lgan gapni aytyapti. Okay? Shuning uchun bir ma'lumotni so'ray olamiz. How are you degani o'zbek tiliga qandaysiz, ahvollaringiz qanday deya tarjima qilinadi. Ya'ni how are you ni biz ishlatishimiz do'stlar o'rtasida yo bo'lmasam farqi yo'q.
hamkasblar o'rtasida, ota-ona o'rtasida farqi yo'q. Qo'shnilar o'rtasida how are you, ya'ni qalaysiz? Bo'lmasa gruppalarda, Telegram gruppada, WhatsApp gruppada, WeChat gruppada farqi yo'q. How are you? How are you? Deb qandaysiz? Qandaysiz? Yaxshimisiz? Ahvollaringiz yaxshimi degan mazmunda how are you ni, ya'ni how are you ni ishlatamiz. Okay? Ketdik. Keyingisi yes. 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 Keyingisi no. No. Nope. Not yet. Okay. Ketdik. Qaraylar. Yes so'zimizga ha degan tarjima beradi o'zbek tiliga. No esa yo'q deya tarjima qilinadi o'zbek tiliga. Qaraylar. Yes so'zimizdagi sinonim ye, yep degan so'zlarni ishlatishimiz ham mumkin. Misol uchun talaffuzga ehtiyot bo'lish kerak. Ye, ye, ye. Keyingi so'zimiz esa yep, yep, yep. P eshitiladi oxirida. P harfimizda. Yep. This is the great way to practice. Okay. Yes so'zimizda ha degan ekan, ya'ni no so'zimiz esa yo'q degan tarjima berar ekan o'zbek tilida. Lekin shu narsani bilib olishimiz kerakki, misol uchun biror bir taklif bo'lsa, taklifni qabul qilgan paytimizda yesni ishlatamiz. Ishlatamiz. Misol uchun. Misol uchun. Siz men bilan bozorga borasizmi desam, misol siz aytasiz, yes deysiz. Ha deysiz. Siz roziligingizni bildiryapsiz, ha deyapsiz, to'g'rimi? Mana shu vaziyatda ham yesni ishlatsak bo'ladi. Keyingisi xuddi shu vaziyatda, yo'q, men bormayman sen bilan bozorga degan maqsadda, no. No, siz o'zingizni inkor qilgan bo'lasiz va siz taklifni rad etgan bo'lasiz xolos. Mana shu vaziyatda no ni ham ishlatishimiz mumkin. Okay? Keyin yep bilan no ni tushuntirib ketay shu yerda. Xo'p, yes ko'proq formal, ya'ni rasmiy uslubda hisoblanadi, rasmiy uslubda ishlatiladi. Yep, ye degan so'zlarimiz esa no rasmiy uslub ko'cha tilida ishlatiladi. Okay? Ko'proq og'zaki nutqda ishlatiladi. Okay? Ko'cha uslubda, okay? Keyingisi thank you. Thank you. Ko'plar thank you deb deb aytadi. TH harfimiz ani shu xato bo'ladi. Shuning uchun talaffuzga e'tibor bering. Thank you. Thank you. Thank you. Okay? Keyingi oxirgi gapimizga qarayli. I am ni qisqartirmasa amma. Lablar bir-biriga teng. Am. Endi amdan keyin biror bir narsa qo'yishimiz ham mumkin. Misol uchun deylik. Xo'p. What should I say? Okay. Let me say fine or not bad. Okay? Not bad. Bad. Okay? Endi am. Mana shu ikkita so'zimizda am deb talaffuzlanadi, okay? Am not bad. Man yomon emasman deya tarjima qilinadi. Endi biz not badni o'rniga biz boshqa narsalarni ishlatishimiz mumkin. Misol uchun. Okay. Let's see. Fine. Ya'ni am fine. Man yaxshiman degan. Am not bad degani esa man yomon emasman deya tarjima qilinadi. Endi deylik, man issiq ketyapman, issiqmanman desak, juda issiqman. Juda qizib ketyapman desak, nima qilamiz? Hot. I'm hot. Hot so'zini qo'yamiz. Hot. I'm hot. I'm hot deya ishlatiladi. Bugun o'tib beradigan mavzu mana shulardan iborat edi do'stlar. O'ylayman, yoqdi. Bilim ololinglar degan umiddaman do'stlar. Shuning uchun hozir men bitta uy vazifa beraman. Xo'p. Xo'p, nima uy vazifa bersam bo'ladi? Okay. Deylik, qaraylar do'stlar. Ofitsiantni e'tiborini jalb qilish uchun mana shu so'zlarimizdan, mana shu gaplardan, bugungi o'tib bergan mavzudan qaysi gapimizni ishlatamiz? Mana shu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, boshidan oxirigacha albatta bilasiz va uyga vazifani kommentariyada qoldirishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni biror bir kishini e'tiborini jalb qilish uchun kechirasiz deb ingliz tilida qaysi so'zni ishlatamiz? Bugungi o'tgan mavzuyimizdan taalluqli. Kommentariyada yozib qoldirasiz. Okay. Bo'ldi, bugungi o'tib beradigan mavzu mana shulardan iborat edi do'stlar. Har doim men kanalimda ingliz tilini o'rgatib boraman. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni eslaringizdan chiqmasa, videodan bilim ololgan bo'lsanglar, like bosib qo'llab-quvvatlang.
Sababi boshqa til o'rganuvchilar ham bu videolardan bahramand bo'lishini, o'z hissangizni qo'shishingizni so'rab qolaman. Sizlar bilan Kamina Shahzod Jumayev bo'ldi. Keyingi video darsliklarda ko'rishguncha, keyingi darsliklarda ko'rishguncha bay bay deb qolaman. Bay bay.